qabristonga borib mayyitni ko'mish yoki qabristonga ziyoratga borishdan asosiy maqsad oxiratni eslash, o'ziga nima olish, pand nasihat olish. Shuning uchun solih zotlar dunyoga berilib ketayotgan kishini ko'rsa ham, ma'siyatga juda ruju qo'ygan kishini ko'rsa ham, darhol nasihatlari nima deyshar ekan? Bolam, bir qabristonga bir 3 kun 4 kun ketma-ket har kuni borib turgin ziyoratga deyshar ekan. Kirib, aylanib mashinada kirib olib, aylanib chiqib ketish emas. Naraq qo'yib, piyoda yurib, ibratlanib uni ko'rasiz, buni ko'rasiz. Ha, bu yerda sportchi ham yotibdi. Onam yotibdi, duradigor ham yotibdi, vallomati ham yotibdi, anu ham yotibdi, manu ham yotibdi. Ey Alloh, manam o'larkanman, manam kelarkanman, o'larkanman deb ibrat olish bundan, namuna olish. Shuning uchun payg'ambarimiz fazuruha fa innaha tuzakkirul oxira, qabristonni ziyorat qilinglar, chunki u o'limni eslatadi dedilar.